Toshkent shahriga buyurtma qilingan devor qamishlarini o'zim olib keldim. Hozir ko'rib turganingizdek, mashinadan tushirib mijozlarimizga bevosita topshiryapmiz. Bizni devor qamishlarimiz mutlaqo tabiiy va ekologik toza mahsulotdir. U yozda uyni salqin, qishda esa iliq saqlaydi. Mustahkamligi, uzoq muddat xizmat qilishi bilan ham alohida qadrlanadi. Qamish panellari uy-joy qurilishi, dala, hovli, tom yopish va boshqa ko'plab ishlarda keng qo'llaniladi. Shu bois mijozlarimiz ularni ishonch bilan buyurtma qilmoqda. Toshkentga olib kelgan bugungi buyurtmamizni ham vaqtida va sifatli yetkazib berdik. Bizni asosiy tamoyilimiz mijozlar ishonchini oqlash va sifatli mahsulot yetkazib berishdir. Siz ham tabiiy, mustahkam va ishonchli qamish buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bemalol murojaat qiling. Toshkent shahar va Toshkent viloyati bo'ylab dastavkalarimiz bor. Qolaversa, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilyapmiz. Qolaversa, qo'shni respublikalarning ham таможня sigacha dastavka qilib beryapmiz. Qirg'iziston, Tojikiston. Siz ham tabiiy va mustahkam ishonchli qamish buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bemalol murojaat qiling. Xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab amalga oshiriladi.